bir foizdan necha foiz yildiz chiqadi? Siz buni bilasizmi? Keling, unda o'rganamiz. E'tibor beringlar. Foizdan avval raqamga o'tishimiz kerak. Yildiz ostida har qanday foizni 100 ga bo'lsak, raqam ko'rinishga o'tamiz. Demak, 100 ga bo'lishimiz kerak. Mana bu 1 esa 1 foizni bildiradi bizga. Natijada barobar. Yildiz chiqaramiz. 1 dan yildiz ostida 1 chiqadi, 100 dan esa 10 yildiz chiqadi. Bu esa raqamlarda chiqdi. Bizda foizni so'rayapti. Foizga qaytarib o'tishni, yani qaytarib 100% ko'paytirib qo'yishimizga to'g'ri keladi. Qisqaradigan bo'lsa, 10% degan natija chiqadi. Xulosa, 1% dan yildiz 10% chiqar ekan. Bunda savol, 16% dan necha foiz yildiz chiqadi? Izohlarda javobingizni qoldiring.